Endi xudo xohlasa endi ijodni boshladik. Endi bu ikkinchi ijod mahsulimiz. Birinchi juda taniqli bo'libdi deb eshitdik, to'g'rimi? O'zingiz eshitdingizmi, his qildingizmi shuni? Bu yerda ijro qilib, xirgoya qilib yurganlar bo'libdi. O'zingizga ham eshitdim. Ozgina xirgoya aytib eslatib yuboringizni qo'shingiz. Birinchi ijod mahsulimiz. Nozi adoguljon, mani ko'zga ilmaysan-da, ishqingda xob yonar jon, balki parvo qilmaysan-da, voy bir qarab, bitta qarab, tomonimni bo'ylagin, holimni so'rab-so'rab, man yomonni ham o'ylagin, seni deya muhabbat, yurak bir halovatda, yonib kuyib sevgida, qolmagin arosatda, nozi ado guljon, mani ko'zga ilmaysan-da. Ana shu qo'shiqlari juda ham tillarda doston bo'libdi.